Assalomu alaykum va rahmatulloh. Uyimizda mushuk bor. Mushuk kelib chelakning suvidan ichsa, u suv bilan tahorat olib bo'ladimi? Javobingiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Savolingiz uchun tashakkur. Bir chelakda suv bo'lsa, biron bir jonzot kelib o'sha suvdan iste'mol qilsa, bu holat shariatda Hanafi mazhabida 4 ga bo'lib o'rganiladi. Birinchidan, inson yoyinki go'shti yeladigan biron bir hayvon yoyinki ot kelib o'sha suvdan iste'mol qilsa, bu suv pok suv hisoblanadi. Undan tahorat olishlik ham mumkin. Undan bemalol istifoda etsa bo'ladi. Ikkinchidan, it, cho'chqa, yirtqich hayvonlarning o'sha suvdan iste'mol qilishligi. Bu holatda o'sha chelakdagi suv harom bo'ladi. Ya'ni nopok bo'ladi. Undan iste'mol qilish, undan tahorat olishlik joiz hisoblanmaydi. Uchinchidan, xonaki tovuq yoki siz savol berganingiz mushuk bo'lsin, yoki yirtqich qushlar bo'lsin, ular chelakdagi suvdan iste'mol qilishsa, bu suv makruh bo'ladi. Faqat qaysi holatda undan foydalanishlik mumkin? Modomiki shu suvdan boshqa suv bo'lmasa, u suvdan istifoda etib, tahorat olib, namoz o'qisa joiz hisoblanadi. 4-chi holat shak, ya'ni shubhali bo'lgan suv. Bunda xachir yoki eshak turidagi bir jonzot kelib, haligi suvdan iste'mol etsa, bu suvda shubha paydo bo'ladi. Shubha nima degani? Shubha bu suvdan tahorat olasiz, agar boshqa suv bo'lmasa albatta. Undan keyin tayammum olasiz va undan keyin namozingizni o'qiysiz. Savolingiz uchun tashakkur. Agar namoz to'g'risida yoki tahorat to'g'risida bundan tashqari boshqa savolingiz bo'lsa, izohlarda qoldirishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Sof ilm uz, foydali ilm jannatga yo'l.